Salom qadrli tomoshabinlarim, bugun men siz bilan shoshilinch va hayotiy muhim mavzuni muhokama qilmoqchiman. Bu ma'lumotni eshitganingizdan keyin men aminmanki, siz hayron qolasiz va ehtimol biroz tashvishlanasiz. Negaki, 1-maydan boshlab mamlakatimizda jiddiy o'zgarishlar kuchga kiradi. Bu esa har bir fuqaroga, har bir oilaga daromad manbalaridan qat'iy nazar bevosita ta'sir qiladi. Agar siz hozir aytadiganlarimni bilmasangiz va tegishli choralar ko'rmasangiz, sizni juda katta jarimalar kutmoqda. Bu shunchaki ogohlantirish emas, bu haqiqat. Davlat yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashish, daromadlarni legallashtirish va fuqarolar o'rtasidagi moliyaviy oqimlarni shaffof qilish bo'yicha misli ko'rilmagan choralarni joriy etmoqda. Shu sababli videoni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling, chunki har bir so'zim sizning shaxsiy moliyaviy ahvolingiz va kelajagingizga bevosita bog'liqdir. Agar kanalimga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'ling va ushbu videoga like bosing, chunki bu ma'lumotni imkon qadar ko'proq odamlar ko'rishi, ogoh bo'lishi va o'zlarini himoya qilish kerak. Aziz do'stlar, keling avval vaziyat qanday bo'lganini eslab olaylik. An'anaviy tarzda ko'plab kichik huquqbuzarliklar yoki ayrim qoidabuzarliklar uchun jarimalar unchalik katta emas edi yoki umuman e'tiborga olinmas edi. Ko'pincha fuqarolar o'zlarining shaxsiy ishlari doirasida, masalan, qo'shnisining televizorini tuzatib berib, buning uchun kichik miqdorda pul olsa yoki o'z bog'idagi ortiqcha sabzavotlarni bozorga olib chiqib sotsa, davlat organlari odatda bunga jiddiy e'tibor bermas edi. Hatto ba'zi holatlarda kichik miqdordagi xizmat ko'rsatishdan olingan daromadlar to'liq deklaratsiya qilinmasdan qolishi yoki umuman hisobga olinmasligi mumkin edi. Bu holat ko'plab fuqarolar orasida hech kimga yomonligim tegmayapti-ku, bu shaxsiy ishim degan tushunchani shakllantirgan edi. Kichik tadbirkorlik, hunarmandchilik yoki o'z-o'zini band qilish turlari ko'pincha norasmiy ravishda faoliyat yuritardi. Chunki ro'yxatdan o'tish jarayonlari murakkab tuyulardi yoki soliq yukidan qochish istagi bor edi. Natijada yashirin iqtisodiyot ulushi ancha yuqori bo'lib, davlat budjetiga tushishi kerak bo'lgan mablag'lar tushmay qolardi. Lekin endi vaziyat tubdan o'zgaradi. Davlat jismoniy shaxslarning daromadlarini nazorat qilish va yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashish bo'yicha yangi, keskin choralarni joriy etmoqda. Bu shunchaki og'zaki gaplar emas, balki qonuniy kuchga ega bo'ladigan yangi qarorlar va farmonlardir. 1-maydan boshlab qabul qilingan yangi qonun hujjatlarga binoan hatto kichik daromadlar ham qonuniy ravishda rasmiylashtirilishi shart bo'ladi. Asosiy o'zgarish shundaki, hozirda deyarli barcha moliyaviy operatsiyalar, ayniqsa bank o'tkazmalari va elektron to'lovlar davlat nazorati ostiga olinadi. Davlatning maqsadi har bir fuqaroning daromadini aniq hisobga olish, adolatli soliqqa tortish va tadbirkorlik faoliyatini to'liq qonunlashtirish. Bu degani, endi sizning bank kartangizga keladigan har bir pul o'tkazmasi, har bir elektron to'lov, agar u muntazam va ma'lum bir summadan oshsa, soliq organlari e'tiborini tortishi mumkin. Bunday nazoratning kuchayishi o'z navbatida qonuniy asosda ro'yxatdan o'tmasdan daromad olayotgan shaxslar uchun katta jarimalarga sabab bo'ladi. Endi esa batafsil tahlil qilamiz. Kimlar tashvishlanishi kerak va kimlar tashvishlanishi shart emas. Aslini olganda, davlat tomonidan qo'yilayotgan bu talablar har bir fuqaroga taalluqli bo'lsa-da, ba'zi toifadagi fuqarolar ayniqsa diqqatli bo'lishlari shart. Birinchi toifa bu o'z xizmatlarini ko'rsatuvchilar. Bu guruhga repetitorlar, sartaroshlar, tikuvchilar, ustalar, santexniklar, elektritsilar, duradgorlar, shuningdek avtomobil ustalarining barcha turlari, taksichilar, massachilar, psixologlar, onlayn trenerlar va shu kabi faoliyat turlari bilan shug'ullanuvchi shaxslar kiradi. Agar siz ushbu xizmatlarni pullik asosda ko'rsatsangiz va buning uchun muntazam ravishda daromad olsangiz, sizning faoliyatingiz qonuniy ravishda rasmiylashtirilishi shart. Avvallari ko'plab insonlar bunday faoliyatni norasmiy tarzda amalga oshirib kelishgan. Misol uchun Maryam opani olaylik. U bir necha yildan beri uyda mazali tortlar pishirib, do'stlari, qo'shnilari va ijtimoiy tarmoqlar orqali mijoz topib sotar edi. Oyiga o'rtacha 3-4 million so'm daromad topardi. Bu uning oilasi uchun sezilarli yordam edi. Ilgari uning bu faoliyatiga hech kim e'tibor bermas edi. Lekin 1-maydan boshlab Maryam opaning bank kartasiga keladigan muntazam pul o'tkazmalari soliq organlari tomonidan kuzatilishi mumkin. Agar Maryam opa o'z-o'zini band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa, uning faoliyati noqonuniy tadbirkorlik deb hisoblanishi mumkin. Birinchi marta aniqlanganda u minimal ish haqining 5 barobaridan 10 barobarigacha jarimaga tortilishi mumkin.
Bu esa bugungi kunda bir necha million so'm deganidir. Agar bu holat takrorlansa, jarima miqdori 20 barobargacha, ya'ni o'nlab million so'mlarga yetishi mumkin. Qarang, atigi bir necha million so'm daromad uchun qanday katta jarimalar xavfi yuzaga kelmoqda. Ikkinchi toifa bu internet orqali tovar sotuvchilar. Bu guruhga ijtimoiy tarmoqlar, Instagram, Facebook, Telegram kanallari, e'lon saytlari, OLX, Torg.uz kabi orqali kiyim-kechak, kosmetika, aksessuarlar, elektronika, uy jihozlari va boshqa har qanday turdagi tovarlarni sotuvchi shaxslar kiradi. Misol uchun, yosh qiz Dilnozxon Xitoydan mayda-chuyda tovarlar olib kelib, Instagram sahifasi orqali sotar edi. Mijozlar unga bank kartasi orqali pul o'tkazar edilar. Oyiga o'rtacha 35-60 million so'm aylanma qilar edi. Endi u ham xuddi Maryam opa kabi rasmiy ro'yxatdan o'tishi shart. Agar u ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa va uning kartasiga muntazam ravishda to'lovlar kelib tursa, u ham noqonuniy tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan hisoblanadi va yuqorida aytilgan jarimalar unga ham qo'llanilishi mumkin. Hatto bitta buyumni bir martalik sotgan bo'lsangiz ham, agar bu amaliyot muntazamlik kasb etsa, sizga nisbatan shubhalar paydo bo'lishi mumkin. Uchinchi toifa bu mol-mulkni ijaraga beruvchilar. Kvartira, avtomobil, jihozlar, hatto garaj yoki omborxona kabi mol-mulkni ijaraga berib, buning uchun daromad oluvchi shaxslar ham nazoratga olinadi. Misol uchun, Temur aka o'zining bo'sh turgan kvartirasini talabalarga ijaraga bergan. Har oyda ijarachilar unga $300 miqdorida ijarani naqd pulda yoki ba'zida bank o'tkazmasi orqali to'lashadi. Avvallari ko'pchilik ijaraga beruvchilar soliq to'lashdan qochish uchun shartnomani rasmiylashtirmas edilar. Endi soliq organlari bunday holatlarni aniqlashga faol kirishadi. Agar Temur aka o'z kvartirasini ijaraga berishdan olinadigan daromadni soliq organlarida ro'yxatdan o'tkazmagan bo'lsa, unga ham jarima solinishi mumkin. Jarima asosan to'lanmagan soliq summasining 2 barobaridan boshlanib, takroriy qoidabuzarlikda undan ham oshishi mumkin. Bu degani, bir necha yillik to'lanmagan soliqni hisoblab, uning ustiga katta miqdorda jarima qo'shib to'lashga majbur bo'lishi mumkin. To'rtinchi toifa doimiy ish joyiga ega bo'lmagan, lekin muntazam daromad oladiganlar. Bu guruhga frilanserlar, kichik savdogarlar, uy bekasi bo'lib turli mahsulotlar tayyorlovchilar, masalan, somsalar, chuchvaralar va boshqalar kirishi mumkin. Agar sizning kartangizga doimiy ravishda turli shaxslardan pul kelib tursa va bu summalar ma'lum bir miqdordan oshsa, siz ham soliq idoralarining e'tiborini tortishingiz mumkin. Misol uchun, Nodir uydan turib internet orqali xorijiy kompaniyalar uchun veb-saytlar yaratadi va ulardan o'z kartasiga muntazam ravishda xorijiy valyutada to'lovlar oladi. U rasman hech qayerda ishlamaydi. Ilgari bu holatga davlatning e'tibori unchalik kuchli emas edi. Endi esa Nodir ham o'z-o'zini band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tishi va daromadlaridan soliq to'lashi shart. Aks holda uning faoliyati noqonuniy hisoblanib, katta jarimalarga tortilishi mumkin. Umuman olganda, davlat o'z budjetini to'ldirish va adolatli soliq tizimini yaratish maqsadida har bir so'mning harakatini kuzatishga intilmoqda. Endilikda bank hisob varaqlariga tushgan pul o'tkazmalari avtomatik tarzda soliq organlariga yetkaziladi va tekshiriladi. Bu jarayon yanada shaffof va avtomatlashtirilgan bo'ladi. Shuni unutmangki, har bir fuqaro o'z daromadini deklaratsiya qilishga majbur. Agar sizning daromadingiz qonuniy manbalardan kelib chiqqan bo'lsa ham, lekin uni deklaratsiya qilmasangiz, sizga nisbatan qonuniy choralar ko'rilishi mumkin. Keling endi qoidadan istisnolar, e'tibordan chetda qolishi mumkin bo'lgan jihatlar va noaniq nuanslar haqida gaplashaylik. Kimlar tashvishlanishi shart emas. Eng avvalo, rasmiy ish joyiga ega bo'lgan va faqat o'z ish haqini yoki pensiyasini, stipendiyasini oladigan fuqarolar tashvishlanmasliklari mumkin. Chunki ularning daromadlaridan soliqlar ish beruvchi tomonidan to'g'ridan-to'g'ri ushlab qolinadi va deklaratsiya qilinadi. Lekin bu ham ba'zi shartlarga bog'liq. Agar siz rasmiy ish haqqingizdan tashqari boshqa manbalardan ham muntazam daromad olsangiz, yuqoridagi qoidalar sizga ham tegishli bo'ladi. Masalan, davlat korxonasida ishlaydigan buxgalter kechqurun qo'shimcha ravishda xususiy kompaniyaga hisobot tuzib bersa va buning uchun pul olsa, u bu daromadini ham rasmiylashtirishi shart. Do'stlarga yordam yoki qarzlarni qaytarish kabi holatlar qanday bo'ladi? Bu juda nozik nuqta. Tasavvur qiling, siz do'stingizga qarz berdingiz. Endi u sizga kartangizga o'tkazib bermoqda. Yoki qarindoshlaringizdan kimdir sizga yordam tariqasida pul o'tkazdi. Soliq organlari bu o'tkazmalarni ham daromad sifatida baholashi mumkinmi?
Ha, baholashi mumkin. Ayniqsa, agar bunday o'tkazmalar muntazam xarakterga ega bo'lsa va summasi katta bo'lsa. Bunday holatlarda siz pulning daromad emas, balki qarzning qaytarilishi yoki moddiy yordam ekanligini isbotlashingiz kerak bo'ladi. Qanday isbotlaysiz? Albatta hujjatlar orqali. Masalan, qarz berishda tilxat yozish, moddiy yordam ko'rsatishda kvitansiya olish yoki ikki tomonlama shartnoma tuzish kerak bo'ladi. Bu hujjatlar sizni kelajakdagi muammolardan himoya qilishi mumkin. Bu juda muhim jihat, chunki ko'pchilik insonlar bu kabi mayda operatsiyalarga jiddiy e'tibor bermaydi. Yashirin xususiyatlar shundan iboratki, har bir bank o'tkazmasi, har bir mayda summa tekshirilmasligi mumkin. Soliq organlari asosan muntazamlik va katta summalarning aylanmasiga e'tibor qaratadi. Ya'ni, agar sizning kartangizga bir martalik 100 ming so'm kelib tushsa, bunga ehtimol hech kim e'tibor bermaydi. Lekin agar har kuni yoki har hafta erta va kechdan bir necha 100 ming yoki million so'mlik o'tkazmalar kelib tursa, bu albatta shubha uyg'otadi. Davlat tomonidan kuzatuv algoritmlari ishlab chiqilgan bo'lib, ular shu kabi noqonuniy faoliyat belgilarini avtomatik ravishda aniqlaydi. Oilaviy daromadlar masalasi ham bor. Bir oila a'zosidan boshqasiga pul o'tkazish, masalan, erning xotiniga yoki ota-onaning farzandiga pul o'tkazmasi. Bu pullar ham daromad sifatida baholanishi mumkinmi? Aksariyat holatlarda oila a'zolari o'rtasidagi bunday o'tkazmalar daromad hisoblanmaydi. Lekin bu yerda ham ehtiyot bo'lish kerak. Agar sizning kartangizga turli kishilardan muntazam ravishda pullar kelib, keyin ularni oila a'zosiga o'tkazsangiz, bu ham daromadni yashirish urinishi sifatida baholanishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha daromad oluvchi shaxs o'z nomiga ro'yxatdan o'tishi va soliqlarni to'lashi maqsadga muvofiqdir. Naqd pul muomalasi. Ko'pchilik agar pulni naqd olsam hech kim bilmaydi-ku deb o'ylashi mumkin. Bu ham xato tushuncha. Davlat naqd pul muomalasini ham nazorat qilishga intilmoqda. Katta miqdordagi naqd pul bilan operatsiyalar, masalan, mol-mulk sotib olishda, avtomobil sotib olishda, shuningdek naqd pulni bankka qo'yishda yoki yechishda banklar tomonidan kuzatiladi. Agar siz muntazam ravishda katta miqdordagi naqd pulni bank hisobiga qo'yib, keyin yechib olsangiz, bu ham soliq organlarining e'tiborini tortishi mumkin. Naqd pulni qonuniy qilish uchun siz o'z faoliyatingizni rasmiylashtirib, mijozlaringizga kassa cheklari yoki kvitansiyalar berishingiz shart. Xo'sh, aziz do'stlar, bunday vaziyatda nima qilish kerak? Qanday qilib o'zingizni katta jarimalardan himoya qilish mumkin? Men sizga bir nechta aniq va amaliy maslahatlarni beraman. Birinchi va eng muhim qadam bu o'z faoliyatingizni rasmiylashtirish. Agar siz yuqorida sanab o'tilgan toifalarga kirsangiz va muntazam daromad olsangiz, zudlik bilan o'zini band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'ting. Bu jarayon hozirda juda soddalashtirilgan. Siz soliq qo'mitasining mobil ilovasi orqali yoki davlat xizmatlari markazlari orqali bir necha daqiqada ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. O'zini band qilgan shaxslar uchun soliq yuki minimal darajada bo'ladi va sizga hech kim e'tibor bermaydigan yoki noqonuniy faoliyat bilan shug'ullanayotgan hisoblanmaysiz. Agar sizning faoliyatingiz o'zini band qilish ro'yxatiga kirmasa, kichik biznes subyekti sifatida yakka tartibdagi tadbirkorlikni rasmiylashtirishingiz kerak bo'ladi. Bu ham ko'p vaqt talab qilmaydi va kelajakda sizni bosh og'riqlardan qutqaradi. Ikkinchi maslahat: daromadlarni deklaratsiya qiling. Har yili qonuniy ravishda siz o'z daromadlaringiz haqida deklaratsiya topshirishingiz shart. Agar siz o'zini band qilgan bo'lsangiz, bu jarayon avtomatiklashgan bo'lishi mumkin. Ammo agar siz boshqa manbalardan daromad olsangiz va ular rasmiy hisobga olinmagan bo'lsa, soliq organlarining saytiga kirib, deklaratsiyani to'ldirishingiz kerak. Bu biroz zerikarli tuyulishi mumkin, ammo bu sizning qonun oldida toza bo'lishingizni ta'minlaydi. Uchinchi maslahat: cheklar va kvitansiyalar talab qiling va bering. Har qanday xizmat ko'rsatishda yoki tovar sotishda agar iloji bo'lsa, mijozlarga kvitansiya bering yoki to'lovni bank kartasi orqali amalga oshirishni so'rang. Agar siz biror joydan xizmat olsangiz yoki tovar sotsangiz, albatta chek yoki kvitansiya talab qiling. Bu kelajakda pulning kelib chiqish manbasini isbotlashda sizga yordam beradi. Har qanday moliyaviy operatsiyaning hujjatli dalili sizning himoyachingiz bo'ladi. To'rtinchi maslahat: maslahat oling. Agar sizda savollar paydo bo'lsa yoki qaysi toifaga kirishingizni bilmasangiz, shoshilinch ravishda soliq idoralariga murojaat qiling. Soliq inspektorlari bepul maslahatlar berishga majbur. Ular sizga qanday ro'yxatdan o'tishni, qanday soliq to'lashni va qanday qoidabuzarliklarga yo'l qo'ymaslikni tushuntirib berishadi. Bu sizning huquqlaringizni bilishingiz va qonun doirasida harakat qilishingiz uchun juda muhimdir. 5-maslahat:
Barcha muhim hujjatlarni yig'ing va saqlang. Agar siz kimdirdan qarz olgan bo'lsangiz yoki kimdir sizga qarz bergan bo'lsa, albatta tilxat yozing va uni saqlab qo'ying. Tilxatda pul miqdori, kim kimga berganligi, maqsadini va qaytarish muddatini aniq ko'rsating. Bu oddiy qog'oz parchasi kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan jiddiy muammolardan sizni himoya qilishi mumkin. Bu ayniqsa oila a'zolari yoki do'stlar o'rtasidagi moliyaviy operatsiyalar uchun juda muhim. 6-maslahat. Rasmiy manbalarni doimiy kuzatib boring. Soliq qo'mitasi, Adliya vazirligi va boshqa tegishli davlat organlarining rasmiy saytlarini muntazam ravishda tekshirib turing. Chunki qonunchilik tez-tez o'zgarib turadi va siz har doim yangiliklardan xabardor bo'lishingiz kerak. Ijtimoiy tarmoqlardagi mishmishlarga emas, balki faqat tasdiqlangan rasmiy ma'lumotlarga ishoning. Aziz do'stlar, bugungi videoda aytganlarim sizning tinchligingiz va moliyaviy barqarorligingiz uchun juda muhim. Bu shunchaki qo'rqitish emas, balki sizni ehtimoliy jiddiy muammolardan himoya qilishga qaratilgan chaqiriqdir. Davlatning bu choralari yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashish, adolatni ta'minlash va barcha fuqarolarning farovonligini oshirishga qaratilgan. Ammo bu yangi qoidalar sizga kutilmagan jarimalarga sabab bo'lmasligi uchun hoziroq choralar ko'rishni boshlang. O'zingizni va oilangizni himoya qiling. O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Siz bu yangiliklar haqida nima deb o'ylaysiz? Bu o'zgarishlar sizga qanday ta'sir qiladi? Balki sizda allaqachon bu borada tajriba yoki savollar bordir. Agar ushbu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa va sizni muhim ma'lumotlar bilan qurollantirgan bo'lsa, like bosing va albatta kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Bu kabi muhim va shoshilinch ma'lumotlarni doimiy ravishda e'lon qilib boraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling va qonuniy yo'ldan yuring.